bilsen kim yig'laydi. 25-bob. Pulingni yaxshi niyatlar bilan sarfla. Agar qachondir Londonga borib qolsangiz, shahardagi eng qadimiy kitob do'konlaridan biri bo'lgan Foyles'ga albatta tashrif buyuring. Men bu do'konning chang javonlaridan dunyoning jami kitob do'konlaridagiga nisbatan mo'lroq xazina joy olganiga shohid bo'ldim. Men insonning o'zini o'zi kamolotga yetkazishi mavzuidagi adabiyotlarning ashaddiy ishqibozi bo'lganim tufayli odatda albatta do'konning shunday bo'limiga kiraman. Bu yerda hamisha unchalik mashhur bo'lmagan, ammo dunyoda yashash san'atiga kutilmagan yangicha nuqtai nazar bilan qaragan, o'z hayotim mazmunini yanada boyitishga ko'mak beradigan kitoblarni qarab chiqaman. Foyles do'konida bunaqa kitoblar albatta topiladi. Bir necha yil burun o'z tafakkuringning sehrli olamiga tashrif buyur. Bring out the magic in your mind degan kitob qo'limga tushib qoldi. Uni 30 yilcha muqaddam tafakkur sehri bo'yicha dunyoning eng yaxshi mutaxassisi sifatida tanilgan Al-Qoran ismli kishi yozgan. Mana u boylik siri bobida nimalarni yozadi. Pul to'lagan chog'ingda ularni duo qilib qo'yishni unutma. Niyat qilki, pullaring ularga qo'liga tekkan odamlarga faqat ezgulik olib kelsin. Butun dunyo bo'ylab tarqalsin. Ochlarning qornini to'ydirsin. Yalang'ochlarga kiyim bosh bo'lsin. Va nihoyat, qo'lingga 100 barobar ko'paygan holda qaytishni so'ra. Bu masalaga yengil taklik bilan qarab bo'lmaydi. Men jiddiy gapiryapman. Hech bo'lmasa bir necha kun Al-Qoranning maslahatiga amal qilishga urinib ko'ring va bundan nima chiqishini kuzating. Supermarketda oziq-ovqatlar uchun hisob-kitob qilayotganingizda bu ne'matni sizgacha yetkazib kelgan hamma-hammani, noz-ne'matlarini yetishtirgan fermerlarni, do'konga olib kelgan ta'minotchilarni, peshtaxtaga joylab chiqqan ishchilarni ham atab duo qilib qo'ying. Bolalaringizning ta'limi uchun chek yozib berarkansiz, kunma-kun farzandlaringizning ong shuurini shakllantirayotgan barcha ustozlarga, bu ishda ularga yordam berayotgan boshqalarga ham xayolan minnatdorchilik bildirib qo'ying. Jurnal sotib olish uchun mayda pul chiqararkansiz, ertadan kechgacha peshtaxta ortida mehnat qilayotgan qizni duo qilib qo'ying. Bu pul uning hayotini yaxshilashini tilang. Mangu o'lmas haqiqatni yod eting. Berayotgan qo'l aslida yig'ayotgan qo'ldir.